عليكم يا نيل احمد. سلامات بني. حاضر ده استعمل برافو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ يا هشام سيز، الحمد لله الرحمن. حاضر بس تبيع توقيمس وزن توتنش كوشمان. وش جاروخ لك زر استاذ وش خيا جنبور وش Buyurun. جاروخ لك عمليات بوغاندا وش دكتورلار 4 saat, 6 saat bazen çözül gitti, bazen ondan abortu gitti. Şunda namaz meselesi mesela. Kuşup uksa buladı mı? Yok ki ne kılış kereyi, kaza kılış kereyi mi? Şu doğrusu da. Hop, Savar edin. tibbiyot sohasida shug'ullangan mutaxassislarga amaliyot paytida bir bemorni qornini yorgan yoki qanaqandir ko'ziga yoki o'sha operatsiya jarayonida 12 soatlab operatsiya qilish mumkin. Shunaqa jarayonlarda nima qiladi desa, agar namozga chiqib ketadigan bo'lsa bemorni vafotiga sabab bo'lishi mumkin vaziyat bo'lsa namozni qazo qiladi. Namozni qazo qilish mumkin o'rinlardan bittasi shu. Tibbiyot sohasining egalari shunaqa vaziyatlarda namozni qazo qilishlikka ijozat bor. Agar boshqa mutaxassis bo'lmasa, o'sha namoz o'qishlikka sharoit imkoniyat qila olmasa. Lekin boshqa mutaxassis bor, namoz vaqti bo'lganda bu o'zini xonasiga kirib 2 rakat namozini yoki o'sha farzini o'qib chiqquncha boshqa odam uni davom ettirib tura oladigan bo'lsa, unda namozni o'qib olsa bo'ladi. Lekin boshqa odam yo'q, sharoit shunaqangi vaziyat bo'lsa namozni qazo qilish joizligiga shu dalil bor. Qattan olasiz bu dalilni desa, Xandaq g'azotida payg'ambar alayhissalotu vassalomni holatlaridan oladi ulamolar. Xandaq ahzobni Madinaga qilgan hujumida xandaq qazishlik juda ham dolzar bo'lgan. Qazimasa dushman keladi, bosib kiradi, Madinada musulmonlarni qirib yuboradi. O'shani oldini olish uchun ertayu kech to'xtamasdan qazish ishlari bilan shug'ullanishgan. O'sha kunlarda peshin asr yoki ashr bilan asr bilan shomni qazo qilganlari sobit sunnatda. Sobit. Asr bilan shomni qazo qilganlar. Lekin bu qazo qilganliklari munosabati bilan payg'ambar alayhissalom hech kimni la'natlamaganlar. Hech kimga qarshi qarg'amaganlar. Lekin mana shunda qarg'aganlar Ahzobni. Alloh taolo Ahzobga o'zini balosini bersin. Meni Allohga bo'lgan ibodatdan to'sdi deganlar. Mana shuni dalil qiladi ulamolar. Zaruriy vaziyatlarda namoz qazo qilinadi. Masalan, urush vaziyatida. Urush vaziyatida hatto urush jang bo'lmay ketyapti, bo'lmayaptida, lekin kutib o'tirishibdi. U paytda o'qib oladi. O'qib bir taraf mudofaaga qarab turadi, yarmi o'qiydi bir rakatini, keyin u borib ula keladi, imomga ergashadi. Uni sharoiti bor. Lekin urush boshlanib ketsa, to'xtab turinglar, namoz o'qib olaylik demaydi. Namoz o'qishga o'tsa hammasini qirib tashlaydi. Nima qilish kerak desa, dushmanni xavfini bartaraf qilish kerak. Unaqa paytda qazo qilinadi. Xuddi shunga o'xshaydi. Tibbiyot masalasida zarurat bo'lib turganda, bir insonni jonini qutqarish masalasi bo'lib turgan paytida qazo qiladi, boshqa imkoniyat bo'lmasa.